Bilmayman, bo'ldi. Bugundan boshlab men tushunib yetdim. Men oldimdan oqayotgan daryoni, oldimdan oqayotgan katta bir okeanni suv deb his qilmagan ekanman. Endi his qildim, bo'ldi. Qiz bilan opishim video opishim qo'yilmaydi. Bo'ldi, всё. Bir marta qo'ydik, qo'ydik, endi ham onasini emsin. Erkakligimiz keldi-da. Tushda bo'lyaptimikan deb o'ylabman-da, Jessica, tushimmikan deb o'ylabman, tushundingmi? Tushimmikanmikan deb o'ylabman, qarasam ona Men eshikka u qizga yozganman, Leyla, Leyla lapchani rasmi turibdi. Yo, u qiz emas. Boshqa o'zbek O'sha emas. qiz, men topdim uni. Qo'yingchi, men uni qarang, o'sha kuni o'zini videosini qo'ygan o'sha kiyimda profilida men topdim uni. Boshqa qiz u, boshqa qiz. Men topdim. Men unga yozganman. Nima deb yozgansan unga? Oralaringda nima bo'ldi deb yozganman. Nima deb yozgansan? Oralaringda mana. Mana shu kiyim mana. Mana bu kiyim, mana o'sha oyoq kiyimi sizga Kiyimni butun dunyoda birovlar kiyishi mumkin. Qayerdan bilaman uni? 14 soat oldin qo'ygan. Bu bitta kiyim bo'ladi demayapman. 14 soat oldin sizni yoningizga ham bo'lgan. O'shani qo'yib ko'ryapman men. Men bilmaydi deb o'ylamayman, hamma narsani bilib o'tiribman. Qaranglar, Sardor qo'ygan video bilan bu qo'ygan videoni necha soat nazarda ekanligini ko'rib o'tiribman. Mana. Sardor qo'ygan 14 soat nazat mana. Ko'ringlar, 14 soat. U ham 14 soat oldin qo'ygan. Xuddi shu videoni. Keyin bu 15 soat nazat oldin uyiga kirgizib kutini likillatgan, 1 soat kutini likillatgan bular. 2 soat uyda bo'lgan bu. Keyin ko'chaga chiqib video qo'ygan bu qiz. Ha, onasini sikay, raqsga tushdi, mehmon bo'ldi, ketdi, bo'ldimi? 2 soat qanday bitta video 5 minutdan olinadi? 2 soat uyda nima qilganlaring bilib o'tiribman-ku mana. Men qilmayman, qilsam 5 soat qilaman, bo'lmasa qilmayman. Qilsam 5 soat qilaman, bo'lmasa qilmayman. Dakasda 5 soat qilaman, bo'lmasa qilmayman. Voy onasini emsin. Rais buva. Vo, buni qara. Rais buva. Men bilmayman, eshitaman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hazrat oliylari, assalomu alaykum. Buni qaranglar. Bozor tog'amni ko'rdim, ey ko'z tegmasin, ey. Bozor tog'amni ko'rdim. Og'ajonim, assalomu alaykum. Uydagilar uchlar tinchmi? Ishlar bilan charchamayapsizmi? Tan joningiz sog'mi? Rahmat, tog'ajonim. Sizni ham ko'rayotgan kunimiz bor ekan-ku. Sizni ham ko'rayotgan. Jessica, agar shunaqa sen aytganda ish bo'lgan bo'lsa, qo'tag'im shunday kesilib itlarga yem bo'lib ketsin. Ma. Ma, men unday bola emasman. Просто kontent qilgim keldi-da. Ko'tligim, ko'tim qichiki Zamira miyamga chiqdi, mo'mang sikay dedim. Bitta qiz yozib yurayotgandi, mayli kel dedim. Bitta video qilamiz, choy poy ichasan, ketasan. Ovqatcha qilganman mana. Mana ovqatcha qilganman, mana. Qarab tur. Mana. Bozor tog'am qalaysiz, qanaqasiz? Mana qozon kabob, mana. Mana. O'zim qilganman. Ya o'zim qilganman. Endi raqsga tushirayotgandim, ovqat qilayotgan paytim kuyib ketdi-da. Berilib ketibman onangni sizga raqs o'ynatishga. O'ynatishga berilib ketibman. Yoqimli ishtaha akam, joningiz sog' bo'lsin, akaginam, qandaysiz? Bormisiz? Zerikmayapsizmi ishlar bilan, charchamayapsizmi? Shunaqa kuyib ketadi. Ana shunaqa qizlarni yuzga olib kelsangiz ovqat yesam. Ovqat ham kuyib ketibdi, onasini inson uni ko'tiga qarab, ko'tiga termilib qolibman, yobban uradi. Qimillamay qolibman, ko'tiga qarab, mana shu termilib qolibman-da, esim ketib qolibdi-da. Endi men ko'rmaganman, bir qishloqni bolasiman. A bir ko'rsam ko'ribman-da, og'ziga sikay. Bo'lmaymi, onasi sizga biz ham bir ko'rib turaylik, og'ziga sikay, ya. Mana onasini emsin, ye. Yashaylik, biz ham, yashaylik. O, Jasur og'am ham chetda. Yashasin, nima deysizlar? Jasur og'am, qalaysiz? Yo'li Sezar uchun, yo'li Sezar uchun. Ya. Bo'ydoqman aka. Aka bo'ydoqman. Meni tergayotgan ota-onamdan boshqa hech kimim yo'q. Ota-onam aytsa ham, otam bilan onamga ham tushuntirib aytaman. Mo'ynatdim, raqsga tushirdim, rostda yomon ish qilganim yo'q. Bandasini oldiga ham, Xudoni oldiga ham. Misol anonim ochiqda sikaman, mana sika maza qilib kontent uchun, aktiv uchun qilaman. Zerikkanimda shunday videolar qilaman. Nima qilib bo'lmaymi jalab? Ye? Bo'ydoq bo'lsam, xotinim bo'lsa xiyonat qilsam, voy bu gandon ekan, xotiniga xiyonat qilib yurar ekan desa, a men bo'ydoqman u jalab, ye. Siktezmi? Marhabo. Ketdim. Bo'pti, O'choqlik davringizni surib yuring. Ovqatingiz ham kuyib ketdi. Ishlaringiz ham orqaga ketadi. Ana shunaqa qizni olib keling. Tashag'im deyapsiz, xolos, davomini shu gapingizga. Achishib ketdi. Buni o'zini chaqirtirib bira Burj Xalifaga qaratib qo'yib, o'ynattirmasam buni. Hozir kel, Dubayga bilet tashlab beraman desam, uchib keladi. Javob beraman, uchib keladi. Rashk qilyapti bu. Bu qancha meni yaxshi ko'rar ekan bu. Ya men bir 5 kundan beri o'zi TikTokka ham kirganim yo'q, e. Mana bugun qaytyapman. Bugun kambekcha. Mana bugun asta-asta kiryapman. Kechga bo'ladi-da qattig'i. Voy go'zalim, как дела? Нормально, ты как? Я где сейчас? Я в Нью-Йорке. Нью-Йорк? Мгм. Amerika, да? Да. Куда, какой jumush ishlayapsan ular? Я в Нью-Йорке. У меня же бизнес. Ты бизнес леди? Да. O, Я продаю у людей. Молодец. Ammang nomini ye bo'lmasam. Bor. Traktor eris, traktor eris. Bo'ri nima deydi bu? Qulog'i yo'q. Qulog'i yo'q. Bo'ri nima deydi menga? Qulog'i yo'q. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Nima deydi bu? Bu itvachcha. Laycha kuchi. Ay, ay. Itvachcha, qalaysan? Oynaga qarab aytasan itvachcha deb. Sen itku, birov suyak uchun kun kechirasan. Yo, kuntak, o'zingni yo'lingda yur, долбоёб бля. Mo'may nomay taylading, o'zingni yo'lingda yursan. Otam tayladim, nima deysan menga? Sharangga qo'tag'im, o'zing yo'lingda yur, bizga ostida yurma kelibdi. Unga borib Tishkani, mo'may tishga, margansovka. Tishkani. Aminga berib tashlayman hozir. Ko'tingga shuni Simbar sikaman, so'zga ko'tingga shuni sikaman, binoni ustidan tushasan otilib. Anav nos burishingga ayt, ko'tiga sikib qo'yaman, yana kelib turib menga un narsa deb yozsin, nos burishingga ayt. Nosini sotsin borib нахуй. Qaysi nos Menga burish? qo'tag'im senga. Oldinda yuradi, Qulog'i yo'q. yeymiz nos burish. Ko'tingga sikadi u seni. Ko'tingga sikadi, gaday. Yeyishga noning O'zingni yo'q bilan. qo'shib O'tan birov gapirasanmi, gandon? Och qolgan it. Сука, бля. Bare mo'may nomay Musulmon kirib qolay olayni sizga. Yani. Lagan bardo chinorni iti. Olayni sizga chinorni iti bilan buyunamiga sizga egillar. Laychada bular laycha. Yot desa yotadi, tur desa turadi. Bular o'zida miya yo'q. Mo'mangni sizga chinorni itlari bilan. Gurji kuchuklar bilan. Qutulmadim, qutulmadim da shu itlardan bilan. Og'alar, nima berib o'ldirsam ekan bu harromilarni? Quturayotgan dori berib o'ldiraymikan? Otaymikan mo'mayni sizga chinori kuchuklarni? Butun hammasini strosa qilib otish kerak bu chinori kuchuklarni. Chinorga bitta egilmagan onang sizga bitta men qoldim. Hayotda meni egalmaydi, qo'ttag'im deysin. Ikki dunyo bir bo'lsa ham bizni egalmaydi. Pulga sotilayotgan bizni vijdonimiz yo'q mo'mayni ko'tiga sizga. Narroq dunyosini qo'layni sizga, chinori ham boshqasi ham. Like to BG, like to BG. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Dan, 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 dan. Lam, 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 lam. Chiroyli qizlar yo'q paka efirda. Kechik kiramiz deyman-da, chiroyli qizlar a. Chiroyli qizlar kechik kiramiz deyman. Pam, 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 pam. Bizda uyqumiz 3 kundan kirib olibmiz-da, bugun ertachigina. Uyquchamiz 3 kundan kirib olibmiz, uyquchamiz. Jessica chiroyli ekan deydi. Yo'q-a? Yaxshi ko'rib qopti meni u tentak. Meni sochim onangni bir. Meni sochim ne to'shyapti-a? Kaltalaymi? Nima deysizlar? Прическа-cha, a? G'ijim bo'lyapti-da, men jingalak bo'lib qolyapti sochim. Nima deysizlar? Kaltalaymi? Oldingi fasonga qaytaymi? Yo bo'lam. Yuvsa ham jingalak bo'lib qolyapti onasi sizga. O'stiraymi? Men sochim yomon o'sadi. Просто men o'zim o'stirgim kelmaydi-da. O'zim o'stirgim kelmaydi. Jingalak bo'lib qolaman, bo'lmang sizga, qo'taq juniga o'xshab. Ya, Zamiraga ulanmaymiz yaqin bir haftalarda ulanmaymiz. Esdan chiqsin, keyin ulanamiz.